Bir birodar so'rayaptilarki, namoz o'qigan holatimizda telefon qo'ng'irog'i bo'lib qoladigan bo'lsa, ana shu telefonni o'chirib, keyin namozni davom etsa bo'laveradimi deydilar. Birinchidan aytgan narsamizki, Alloh subhanahu va taolo namozga buyurgan vaqtda aqimussalah namozni to'la to'kis barpo qilinglar deb buyurgan. Va ana shu namozni to'la to'kis barpo qilishlik uchun tayyorgarlik qilishlik kerak bo'ladi. Ana shu tayyorgarliklarning biri namozga mana shu hozirgi kundagi sabablarni ishlatilib turgan sabablarni to'xtatishlik kerak. Telefonga o'xshagan yoki shunga o'xshagan narsalar. Sababi Nabiy sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda, sahih hadisda ya'ni odamni ovqat yegisi kelib turib namoz o'qishlikdan qaytarganlar. Hojatxonaga borgisi kelib turgan holda namoz o'qishlikdan qaytarganlar. Sabab bu narsalar hammasi namozda xotirjam turmaslikka sabab bo'ladi. Namozda xotirjam turmaslikka sabab bo'ladi. Bu dalolat qiladiki, odam iloji boricha saqlanishlik kerak bo'ladi. Bu hozirgi kundagi telefonlar va boshqa narsalar bu mana shu sabablarga yaqin. Masalani o'ziga kelib to'xtaladigan bo'lsak, agar namozda o'qib turgan vaqtimizda mana shunday holat ro'y berib qolsa, telefon agar cho'nchakda yoki qo'l minam olishlikka mumkin bo'lgan yaqin joyda bo'ladigan bo'lsa, uni olib o'chirib tashab, keyin namozni davom etilaveradi, vallohu alam.